Yuqorida qayd etilganidek, malakali tibbiyot xodimlarini tayyorlashda boshlang'ich ta'limning ahamiyati katta. Yoshlarning maktabda olgan bilimlari kun kelib ko'zlangan natijalarni berishi shubhasiz. Shu bo'yicha ham Sariosiyo tumanidagi 80-chi umumta'lim maktabida 300 o'ringa mo'ljallangan yangi qo'shimcha o'quv binosi qurib foydalanishga topshirildi. İnsan kamolati shakllanadigan muqaddas dargoh hisoblanmish maktablarning jamiyat taraqqiyotidagi o'rni katta albatta. Shu boisdan yurtimizda ziyo maskanlari soni tobora ortib bormoqda. Sariosiyo tumanida foydalanishga topshirilgan 80-chi umumta'lim maktabining yangi binosi ham tuman yoshlari uchun katta tuhfa bo'ldi deyish mumkin. Maktabning ochilish marosimida tuman hokimi, tuman prokurori hamda xalq ta'limi mas'ullari, nuroniylar, keng jamoatchilik vakillari ishtirok etishib, o'quvchilar uchun yaratilgan sharoitlar bilan tanishishdi. 3 milliard so'm mablag' evaziga qurilib 300 o'ringa mo'ljallangan maktab binosida o'quvchilar uchun zamonaviy o'quv xonalari, bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazishlar uchun 3500 dan ortiq badiiy kitoblar to'plami mavjud kutubxona, yangi texnologiyalar asosida tashkil etilgan kompyuter xonalari, qolaversa kasb-hunar o'rganishga mo'ljallangan to'garak xonalari yaratilgan. Hozir 2 smenada ta'lim-tarbiya olib borilmoqda. Barcha sinf xonalar kompyuterlashtirilgan, zamonaviy jihozlar bilan ta'minlangan. Bu yangi bino o'quvchilarimizni yangi shijoat, yangi ta'lim olishga sharoitlar barchasi muhayyo qilingan. Yangi o'quv binosi bilan tanishgan tuman hokimi o'quvchi yoshlarga yaratilayotgan imkoniyatlardan oqilona foydalangan holda bilim olishlari, doimo marrani yuqori qo'ygan holda harakat qilishlarini ta'kidlab o'tdi. Bizda avvalgi maktab binomizda bunday imkoniyatlar, shart-sharoitlar biz yoshlar uchun berilmagan edi. Hozirgi kunda barcha sharoitlar mavjud bo'lgan yangi maktab binosida o'qish bizga nasib etgandan juda xursandman. O'zbekistonning 3-chi Renessans poydevorini yetuk, bilimli yoshlar bilangina yaratish mumkin. Shu boisdan bugun amalga oshirilayotgan islohotlar aynan shu maqsadga yo'naltirilgan. Aziza Islomova, Otabek Ashurov, Staminonline axborot tahliliy dasturi uchun ishon.